kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 52 test demak ushbu reaksiya berilgan bizaga x irk o uch ko'rinishidagi modda bunga demak ash xlor qo'shilyapti kislota va demak asosni xlorid kislota o'ziga biriktirib olyapti va qanaqadir oksid hosil bo'lyapti va suv reaksiyani demak koeffitsiyentlari bilan bizga berilgan tenglashtirilgan holatda berilgan tenglashtirishimiz shart emas va reaksiyada 31,2 biru mana bu moddadan reaksiyaga kirishgan 31,2 biru va 0,19,2 o'n mana bu tuzdan hosil bo'lgan demak o'n to'qqizu hosil bo'lgan 0,3 ko'paytirilgan n Avogadro, bu N Avogadro Avogadro soni ya'ni 6,02 o'n darajasi 23 ga teng ya'ni 1 mol moddada mana shuncha zarracha bo'ladi agar bu 0.3 ga ko'paytirilgan bo'lsa demak 0.3 mol hosil bo'lgan degan. 0.3 mol suv molekulasi hosil bo'lgan deb tushunishimiz mumkin agar reaksiyada 0.3 mol suv molekulasi hosil bo'lsa mana bu har bitta modda yonida koeffitsiyentlar bilan berilgan ya'ni buni hash xlorni yonidagi koeffitsiyent ikki qolgan modda hammasini yonida koeffitsient 1. demak 1 bo'lgan koeffitsiyentli moddalar 0.3 uch moldan ishtirok etgan bo'ladi reaksiyada 2 bo'lgan koeffitsiyent esa nol mol ishtirok etgan bo'ladi reaksiyada har birta moddani moli suv orqali topa olsa bo'ladi tepaga proporsiya qilib yozish mumkin edi yoki bo'lmasa mana 1 2 1 1 1. 1. mana shu proporsiyada orqali topa oldim ya'ni 1 mol suv molekulasi ishtirok etganda mana bu moddalardan bir mol ishtirok etadi bunda hashxlordan esa ikki demak yani bu moddalar nol uch bo'ladi hash esa nol olti bo'ladi endi mana bu moddani massasi berilgan bu nol uch molni massasi endi bir molni massasini topish mumkin o'n to'qqiz butun ikki bo'lingan nol uch bundan chiqadi oltmish to'rt massa oltmish to'rt bo'lsa agar bu moddani massasi buni emas mana bu, man bu oksidni massasi berilgan ekan o'n to'qqizu ikki agar oksidni massasi o'n to'qqizu ikki bo'lsa bundan o'ttiz ikkini ayirsam o'ttiz ikki qolishi kerak bu oltin gugurt elementi bo'ladi demak bu so ikki bo'lgan endi demak bu yerdagi y ham oltin oltinugurt bo'lishi kerak va o'ttiz biru ikkini nol butun uchga bo'lsam bir yuz to'rt massali tuz bo'lishi kerak endi bir yuz to'rtdan ayirib tashlasam qirq sakkiz kislorodni bu yerdagi va buni oltin gurtligini bilaman o'ttiz ikkini ayirsam endi bu yerda qoladi yigirma to'rt demak bu magniy bo'ladi yigirma to'rt bo'lgandan keyin demak reaksiyada magniy sulfit ishtirok etgan va ikkita sh xlor ishtirokida magniy xlorid va so ikki suvga hosil bo'lgan olingan tuzning massasini hisoblang degan olingan tuz mana bu magniy xlorid demak magniy xloriddi massasini hisoblaymiz bundan ham nol uch mol hosil bo'lgan magniy xloriddan ham yigirma to'rtga yetmish birni qo'shadigan bo'lsam agar demak to'qson besh bo'ladi to'qson beshni nol uchga ko'paytiraman demak yigirma sakkiz butun besh gramm chiqadi javobimiz d bo'ladi